Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan O'rta Osiyoda eng katta saqlov maydoniga ega bo'lgan Uzun Marketda omborxonasini qanday ishlashini bilib olamiz. Bugungi videoda biz sellerlarni, tadbirkorlarning tovarini qanaqa qilib qabul qilinishi, qanaqa qilib saqlanishi, saqlangandan keyin buyurtma kelib tushgandan keyin u qanaqa qilib yig'ilishi va oxirida mijozlar yetkazib berishga tayyorgarlik qanaqa ko'rilishini hammasini bugungi videoda ko'rib chiqamiz. Va eng qizig'i, men bugun omborxona ishchisi rolida ham o'zimiz sinab ko'ramiz. Ko'ramiz, uddalay olamanmi yoki yo'q? Qani ketdik. Hop, bugungi mehmonimiz, ya'ni o'zi aslida men bu yoqqa mehmon bo'lib keldim va omborxonani ekskursiya qilishga yordam beradigan saralash markazi rahbari Rami Ahmedov bo'ladilar. Assalomu alaykum, yana bir bor. Yaxshimisiz aka? Tuzimsiz, sog'laringiz yaxshimi? Rami aka, hozir biz qayerda turibmiz? Biz hozir Xonoboddagi skladda, bizning asosiy skladimizda, omborxonada turibmiz. Fulfillment Center nomida. Bu sklad qachon ochilgan o'zi? Qachondan ish boshladi? Oktyabr 2024-yilda. Ha, ya'ni endi 6 oycha bo'ldi bu skladga. Bu skladda saqlash maydoni qancha hozirgi kunda? 112 kvadrat metrga ega. 112 ming kvadrat metri. Bu degani Osiyoning eng katta omborxonasi deb hisoblasak bemalol bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, ekskursiyani nimadan boshlaymiz? Priyomkadan boshlaymiz. Tovarlarni qabul qilish maydonida. Bo'ldi, ketdik endi. Farhod aka, shu joy o'sha xodimlar kirib chiqqan joy. Hozir o'sha Express priyomka degan joyga boramiz birga. O'sha xodimlar kiyimni alishtirib, keyin skladga tushishi kerak. Razdevalkadan o'tib ketamiz. Biz ham almashtiramizmi? Yo'q. Shu joyda xodimlar kiyimni alishtirib, keyin skladga tushadi. Zo'r. Skladimizda bitta kirish, omborxonaga bitta kirish va bitta chiqish bor. O'shalar alohida. Hozir omborni kirish joyiga keldik. Bu yerda bizani tekshirib, telefonlarimizni, hamma narsamizni mana shu yerda qoldirib, ichkariga kiramiz. Ha, telefon qoldirish kerak. Hamma, xodimlar, hamma. Ya'ni xodimlar hammasi kirayotganda hech kim telefoni bo'lmaydi. Hech narsasiz kiradi. Zo'r. Hamma narsasini qoldirib kiraverishadi. Farhod aka, tekshiruvdan o'tgandan keyin hamma xodimlar Face ID bilan ichkariga ombor ichiga o'tadi. Endi sizning Face ID'ingiz yo'q, o'shaning uchun men sizga ochib beraman. Bo'ldi. Hozir men bitta narsa so'ramoqchiman-da, mana hozir hamma metal bo'yicha hammasini tekshirishdi-da. Bu nimaga qilingan o'zi? Chunki omborda shu narsalar sotiladi. Aha. O'shani olib chiqmaslik uchun. Olib chiqib ketadi. Masalan, bitta savol-da. Nomor naski bo'lsa-chi? Shu yaxshi savol lekin. Shunaqa narsa bo'lmagan hali. Bo'ldi, yaxshi. Bitta taklifim bor. Naskini ham hamma xodimlarga bir xil rangda bo'lsa, masalan, unda уже boshqa shunaqa fikr bor edi lekin. Boshqa уже hech kim kiyib keta olmaydi u narsani. To'g'ri, yaqinlarda bor edi. Xush kelibsiz omborimizga. Rahmat. Farhod aka, endi shu joyda hamma xodimlar bejik bo'yicha hamma o'z-o'ziga telefonlar oladi. TSD, terminal sboridan. Endi bu ya'ni o'sha ertaga hozir zakaz tushadigan bo'lsa, o'shani qidirib topish uchun, to'g'rimi? Yo'q, faqat zakaz uchun emas. Hamma sklad o'sha ombor prosesslari, marketplace prosesslari shu TSD orqali bo'ladi. Nima degan TSD? Sal tushuntirib bersangiz? Terminal sboridan o'sha TSD oddiy telefon o'zi и skaner glazok. O'sha. Maylimi, shunda telefon bilan bitta skaner glazokda. Shu oddiy telefon Android. Prosta bizani o'zimizni ichki
приложениemiz bor. Programma Pickup degan. O'sha Pickup ichida hamma ishlar bo'ladi. O'shani keyin o'sha полный o'tamiz protsesslar bo'yicha o'shani tushuntirib o'taman. Tezda nima uchun kerakligini. Ya'ni xodim kirib ishni boshlashdan oldin buni olish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Обязательно hamma olish kerak shu narsani. Endi biz ham bitta xodim bo'lib ko'ramiz, o'sha bizga ham beriladi yoki o'tdagi Bo'ladi. O'sha o'tdagi xodimlardan olmoqchi edim-da. Mayli, o'zimizga alohida telefon yozib qo'yasizmi aka? Hozir xodim bo'lib, yana hammasini o'tamiz. Bu endi bizga iminoy bo'ldi. Hozir ichkaridan ekspress priyomkaga yaqinlashdik. Tovarlarni qabul qilish maydoni. Bu o'shanda birinchi zona bo'ladimi? To'g'ri. Eng o'sha tovarni qabul qilish bu yerdan boshlanadi. У нас к вам вопросы. Вы меня научите принимать сейчас. А я Farhod aka научу. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Farhod aka, у нас съемки, блогер. Hop. Bu akani yaxshi taniyman. Oldin boshida endi tovar topshirib o'tganimizda oldin o'zingiz qabul qilardingiz. Endi hozir karyerniy rost bo'lgan, to'g'rimi? Zo'r. Mana Bizani tovarlarni qabul qilish jarayoni aytsam bo'ladimi? 3 ta etapga bo'lingan. Ekspress priyomka. Shu yerda tovarlarni upakovkasini, keyin nakladnoy bo'yicha to'g'ri kelganligini va boshqa qoidalarga tekshirib olib qolinadi sellerlar. ekspressda ustidan ko'riladi, tekshiriladi, keyin nakladnoylar to'g'rimi yo'qmi shu tekshirilib bo'ldi, qabul qilinadi, to'g'rimi? И o'sha time slotga to'g'ri kelganmi, vaqti to'g'ri kelganmi, shuni bitta ko'rib kelish kerak bo'ladi. Hozir nima qilamiz shunda? Qabul qilib ko'ramiz aka. Xo'p, mana birinchi bo'lib bizda ekspress qabul qilinganda tekshiramiz nakladnoy bilan o'z tovar shtrix kodlari bir-biriga mos keladimi va nakladnoy sanasi to'g'rimi yo'qmi. Hozir men shtrix kodni bitta skaner qilaman. To'g'rimi? To'g'ri. Endi Начать проект прием. Да. И наряду углады. Bo'ldi. buni urya. Keyin Распечатать этикет. Chiqqandan keyin yana urasiz. Endi buni uraman, ha? Paletga bosib paletimiz. Bo'ldi. Дальше, да. Bu. Да, все. Еще раз, возможность. Bu. Да. Hozir shunda nima bo'ldi? Biz hozir buni korobkagami yoki paletga qilamizmi buni? Korobkaga. Buni qo'yib turaman. Shu narsa tovar yo'qolmasligi uchun kerak. Qarashingiz kerak. Bu nomer. Shu nomer bilan to'g'ri kelish kerak. Zo'r. Hozir shuni korobkani yopib ustiga ham shuni Shunda ekspress priyomka tugadi bu bo'yicha. Zo'r. Принимать как доставали. Вот. Hop. Sağ bo'ling. Rahmat sizga. Tovarlarimiz birinchi etapdan o'tdi, ekspress priyomkadan. Endi ikkinchi etapga boradi. Bu yerdan chiqqan tovarlar пересчётga boradi. Ya'ni sanab chiqiladi. Yana boshqatdan nakladnoy bo'yicha to'g'ri kelishi uchun. Agar nomoddi noto'g'ri bo'lib qolsa nima bo'ladi? UPT degan отделga tushadi. O'shani ham ko'p sellerlarimiz eshitgan. Ha, problemniy-da, to'g'ri? Problemniy отдел, to'g'ri. Problemniy отделga tushadi. O'shandan keyin yoki shtrix kodini boshqatdan olib chiqish kerak o'sha protsesslar qilinadi. Hozir o'sha aytganimdek, hamma uchun bu video foydali bo'lishiga qaysi joyda sotuvchilar xato qilyapti upakovka bo'yicha, o'sha qaysi etapda bo'ladi? Biz o'shani ko'rsatib berishimiz mumkin. O'sha как раз пересчётda ko'rsatib Пересчётda bo'ladi. Chunki ekspress priyomkada полный доскональный tekshirilmaydi-da. O'sha пересчётda hamma upakovkaga ham qaraladi, shtrix kodiga ham qaraladi, asl belgisi degan joylari bor. O'sha narsaga hamma narsasiga qarab chiqiladi пересчёт. Bo'ldi. Hozir unda пересчётga boramizmi? To'g'ri, пересчётga boramiz. Tovarlar ekspress priyomkadan qabul qilinayotgandan keyin hamma tovarlar bu yerga kelib, пересчёт bo'lib, доскональный hamma narsa upakovkasi, shtrix kod, соответствие hamma narsa tekshiriladi bu yerda. И o'sha priyomka qilgan joyingizda pickup приложениеda nakladnoyni urdingiz, to'g'rimi? Qabul qildingiz. O'sha narsa
tovar, nakladnoy hamma narsa VMS bazamizga tushdi. IT sistemada VMSga tushdi. Keyin bular o'sha nakladnoyni skaner qilgandan keyin o'sha nakladnoyda nechta tovar bo'lsa, hammasi chiqib keladi. Bitta soniga urib, skaner qilib, через skaner o'tkazib sanab chiqishadi va tovarlarni tekshiradi. Bu yerda hozir asosan nakladnoydagi son bilan o'zini bittalab sanab chiqishmi asosiy vazifaligisi yoki tovarni mosligini ham ko'rishadimi? Da, tovarni mosligini ham tekshirishadi. agar- Upakovkasini, asl belgisi to'g'ri kelganligini. Aynan bu yerda o'sha narsa tekshiriladi. Unda sizga bitta savol, bu yerda qabul qilish bir kunda necha mingta dona tovar qabul qilinadi? Bir necha yuz ming. Bir necha ming, 100 mingta. 100. Xo'p. O'zi omborxonadagi unikalniy tovar qancha sig'adi? Nechta hozir unikalniy tovaringlar bor? Jami nechta tovar sig'adi bu 112 ming kvadrat metr maydonga? Hozirgi paytda omborimizda 9 millionta tovarimiz bor. 9 millionta, ha? Lekin 25 milliontagacha tovar sig'adi. 9 millionta tovar bor va 25 millionta sig'adi. Ya'ni hali olib kelaversak bo'ladi tovarlarni, to'g'rimi? Bunda sizga savol, mana bizda endi sotuvchilarda mana bitta anaqamiz bor, orig'imiz bor. Bu time slotlar, ya'ni kech chiqishida. Bir xilida har doim 2 kunda, 3 kunda chiqmaydi. 10 kunga ham cho'zilib ketishi mumkin-da. Agar 9 millionta bo'lib 25 milliontagacha sig'sa, nimaga unda time slotda cho'ziladi? O'sha narsa time slot o'zi производственный мощностьga qarab qo'yilganda, kuniga. Bularni sanab, o'shani обработкаdan o'tkazishiga, ya'ni joyiga emas, именно ishchilarni mощностьiga qarab. Bo'ldi. Rahmat. Do'stlar, bu videoni olishimizga 8 oy vaqt ketdi, ya'ni переговорlar olib borganimizga. Shunga sizlardan bu qilgan mehnatimiz uchun va bugungi natijani ko'rayotganingizdan bitta like bosib qo'ysanglar bo'ladi. Endi Farhod aka, pastda пересчётdan o'tgan tovarlar bu yoqqa chiqib razmisheniyaga o'tyapti. Ya'ni stilajlarga, razmisheniya, хранениyaga qo'yilib, sразу sotuvga chiqishga. Bo'ldi. Ya'ni shunaqa podonlarga qo'yib, bu yoqqa ikkinchi etajga mana chiqdi. Hozir endi o'zini stilajiga qo'yishimiz kerak, to'g'rimi? Tovarlar. Tovarlarimiz zona хранения degan joyga, masjidlarga, korobkalarga, yacheykalarga joylashadi. Har bitta korobka, har bitta yacheykasi o'zini adresi bor, unikalniy adresi. Shu tovar yo'qolmasligi uchun. Va bizani bu stilajniy хранение deyiladi, aytiladi. Stilajniy хранение va paletniy хранение bor. Paletniy хранение KGT o'sha katta gabaritli tovarlar saqlanadi, o'sha yerda sotuvga chiqadi. Bu yerda stilajniy хранение kichkina va o'rta gabarit tovarlar joylashgan va har bitta etaj zona va zona bo'lingan. Har bitta tovar o'zini zonasi bor, условно. Bitovoy kimyo zonamiz bu yerda joylashgan, огнеопасный tovarlar shu joyda joylashgan. Spreylar va duxi va boshqalar. Ya'ni zonaga bo'linishini asosiy sababi, ya'ni bitovoy kimyo oziq-ovqat bilan birga turolmaydi, to'g'rimi? Uni o'zingizlarning standartlariga qarab, a to, что bunaqa yacheykalar qilganinglarning sababi, что bu tezroq tovar topib, yo'qolmasligiga olib keladi, to'g'rimi? Zo'r. Agar yana bitta qaytaradigan bo'lsa, hamma tovarlarni sanab chiqishgandan keyin уже mana bu yoqqa zona хранениyaga o'tadi. Zona хранения ham ikki xil bo'lar ekan, ya'ni paletniy bo'ladi va undan tashqari o'rta gabarit yoki kichik gabaritli tovarlarniki mana shunaqa stilajlarga joylashtiriladi. Keyin Farhod aka, pastda VMS degan sistemamizni aytdim. VMS bu ombor boshqarish tizimi. O'sha ombor boshqarish tizimi bizda ekspres priyomkadan boshlab va mijozga tovarni topshirishda tugaydi. Полный цепочка o'sha VMS orqali o'tadi. Har bitta движение, kim, qachon tovar qabul qilgan, shu yacheykaga joylashtirgan, shu yacheykadan olgan yoki перемещение qilgan, hamma narsa ko'riladi. Vaqti, soati va kim o'sha narsa qilganligini. Ya'ni yo'qolgan tovar bo'lsa, sразу o'sha VMS sistema orqali topsa bo'ladi yani. Ya'ni siz aytmoqchi bo'lganingiz, qaysi xodim yacheykaga tovar qo'ygan, uni ham ko'rsa bo'ladi. Ya'ni xodim miqyosdan shu narsani aniqlasa bo'ladi. Qayerga o'sha tovar keyingi перемещение qilganini ham ko'rsa bo'ladi, to'g'rimi? Даже tovar bizada bu yoqqa tushishdan oldin mana paletda o'zini shtrix kodi bor, QR kodi bor. Ya'ni o'sha paletga qo'ygan xodimni ham topsa bo'ladi yoki paletdan olgan mana shu
yacheykaga joylashtirgan. Keyin zborkani ham hozir ko'rsatib o'taman. U yerda ham korоб degan, ya'ni korзина degan narsa bor. O'sha korзинani har bitta o'z unikalniy shtrix kodi bor. Har bitta korзинani. O'sha korзинаga qo'ygan odamni ham aniqlasa bo'ladi. Yaxshi. Endi mana bu bitta qiziq narsa ko'rib qoldim. Mana nima endi shuni tushuntirib bersangiz? Bu tovarlar yerdan topilsa, mabodo yacheykadan tushib qolsa yoki xodim o'tib ketganda qo'li bilan tegsa, yerga tushib qolsa, o'shani yacheykani aniqlash sal vaqt oladi. VMS ga kirib, boshqa zonaga kirib topish vaqt oladi. O'shaning uchun olib kelib masjidga qo'yadi. Ya'ni отдельный bizda RAW degan отдел bor. Ya'ni analitiklar ular o'tib shu korзинаlarni bo'shatib, har bitta tovarni o'z joyiga joylashtiradi. Bunaqa holatlar ham bo'lib turadi, ya'ni tovarlar tushib qolishi, uni joyiga qo'yadigan alohida xodimlar bo'ladi. Zo'r, sistema zo'r qo'yilgan. Bizda bu sotuv modeli FBO degan model. Keyin bizda uzun marketda FBS degan model ham bor. Sotish modeli FBS degan sotish modeli bor. O'sha yerda ham xatolar juda ko'p. Misol uchun shtrix kod va pishe yopishtirishmaydi sellerlar ko'pincha. O'sha bizga qiyinchilik bor. Biz zakaz qabul qilamiz, lekin o'sha zakaz qaytgandan keyin tovar bo'lib, biz sellerga qaytarishimiz kerak. O'sha payt biz shtrix kodni skanerovat qilishimiz kerak, lekin shtrix kod chiqmayapti. Yoki boshqa shtrix kod. Shtrix kodda ko'p xato bo'lyapti. FBO da ham lekin ko'p, FBS da undan ham ko'p. Bo'ldi. Do'stlar, e'tibor beringlar, shtrix kodlarni aynan o'zining tovariga joylashtirsa, o'shanda yo'qotishlar ham kam bo'ladi. Chunki yo'qotish bo'yicha ko'pchilik murojaat qiladi. Birinchi o'rinda biz o'zimiz tomonimizdan hamma sabablarni qilib qo'yishimiz kerak. To'g'rimi? Endi ana FBS bilan FBO'ni ham farqini aytib o'tsak, FBO'da tovarlar uzun omborxonasida turadi, ya'ni marketplace omborxonasi turgandan keyin savdoda ko'rinadi. FBS sistemasi bo'yicha birinchi bo'lib tovar saytda ko'rinadi, savdoda bo'ladi, zakaz tushgandan keyin uje omborxonaga olib boriladi. Zakaz tushgandan keyin shu zakazni yig'ish kerak. Hozir bitta zakaz tushdi, o'shani hozir yig'amiz, to'g'rimi? To'g'ri. Zo'r. Uni ham men qilaman. Da, конечно. Mana tizimimizda yacheyka, o'sha aytib ketganim, adres bo'yicha borasiz. Shu tovarni endi rasm bo'yicha ko'rsangiz bo'ladi. И shtrix kodi bo'yicha. Tak, bu yerda M1 bo'lyapti, 20-qator, to'g'rimi? Da, 20-qatorda 82-stilaji, birinchi yacheykasi. Bo'ldi, hozir. Hop, mana menga zakaz tushdi 20-qatordan. Hozir qidirib topamiz buni. Tak, 61 ekan, bu yerda stilaj 82. 68 69 Ha. 81 82 mana 11. Tak, mana bu tovar ikkita ekan. Endi buni urishim kerak, to'g'rimi? Ha, bittasi bo'ldi mana. Ikkinchisi. Ikkita deb yozilgan ekan-da, o'shaniki. Bo'ldi. Endi buni bosaman? Hop. Buni endi tovarni oldi, endi olib boraman. Tovarni oldim mana. Keyingi tovarga o'tishdan oldin birinchi buni joyiga qo'yib qo'yaman. Tak, mana mountga yig'ilyapti, qo'ydim. Nechta tovar bir kunda yig'asiz? Bir kunda 1,5 mingdan ko'p. O'z yig'adiganim 1,5 mingdan ko'p, 2 minggacha. 1,5 mingta 2 mingta. Bu rekordmi? Yoki sizdan ham ko'p yig'adiganlar bormi? Eng ko'p yig'adiganlarimiz shu 2 ming yig'adiganlar.
Ha, yaxshi. Hozir men tushunishim bo'yicha har bir yig'ilganiga pul olinadi, to'g'rimi? Endi nobog'da tovar topilmay qolsa nima bo'ladi? Tovar topilmay qolsa, yachekani yaxshilab qarash kerak. Birinchi joyni tekshirib olish kerak. Joyni tekshirgandan keyin opsionasi bor. Opsionasida nima yozilganini ko'rish kerak, rasmini ko'rish kerak. Undan keyin yo'qligiga ishonch hosil qilsangiz, undan keyin patrishga bossangiz bo'ladi. Patrishga bos, ana bunaqa bo'ladi. Bosasiz, sarig'i yo'qotildi bossangiz, patrish bosib ketiladi. Bo'ldi. Bizdan keyin revizor otdel keladi. Agarda o'sha yachekadan tovar chiqsa, joyi yuguradi, menga shtraf keladi. Agar o'sha joyda bo'lsa, siz ko'rmay qolgan bo'lsangiz, sizga Men aybim bilan. Agar o joyda haqiqatan bo'lmasa, sizga shtraf bo'ladi. Bo'ldi, zo'r. Rahmat. Hozir misol uchun bizni bitta tovarni sinab ko'rdik, lekin aslida bu sal sistema boshqacha ishlaydi. Zakazlar kun bo'yicha tushadi. Zakazlar qabul qilamiz. Shu bizning VMS sistemamizga tushgandan keyin отдельный xodimlarimiz bor, koordinator degan. Ular o'sha zakazlarni sborkaga, ya'ni yig'ilishga, upakovkaga zapusk beradi. Keyin bular xodimlar o'sha zadaniyani olib bitta emas, ya'ni o'sha bola aytadiki, kunida 1,5 mingta tovar yig'ib keladi. Ya'ni u 1,5 mingta mijozsiz tovari bo'lishi mumkin. O'sha tovarlar yig'ilgandan keyin pastda bizada sortirovka bo'lib, ya'ni butun O'zbekiston bo'ylab ishlaymiz. O'sha marshrut bo'yicha bo'linib, birinchi, keyin zakaz bo'yicha bo'linib, sortirovka bo'lib, upakovka qilinib mijozga yuboriladi. Hozir endi o'sha upakovkaga tushamiz. To'g'rimi? O'shani ko'rsatamiz. Omborxonani kattaligini qaranglar. Bu omborxonadagi tovarlarni har bittasini inventarizatsiya qilish uchun 60 kun vaqt ketar ekan o'rtoqlar. 7 ta etajdan iborat. Biz hozir yirik gabarit tovarlar joylashgan joyga keldik. Hozir o'zi tasodifdan bo'ldi, shu bitta tovar qidirib, yashikka solganimda o'tda ko'zi ojizlik uchun tovardi. Undan tashqari uzun marketda bepulga tovar olish mumkin. Shuni haqida men o'zim ham bugun bildim. Shu to'g'risida sizlarga ham aytib beraman. Masalan, mana shunaqa invalidni kolyaskalar bo'ladimi yoki o'sha reabilitatsiya kerakli bo'lgan tovarlarni ijtimoiy himoya agentligidan ro'yxatdan o'tgan o'sha 1-2, 3 nogiron insonlar uzun marketdan mana shu tovarlarni bepulga ola oladi. Bu hamma tovarlar sinovdan o'tgan, har bir seller ham bu tovarni sota olmaydi. Ya'ni hamma sertifikatlari bo'lgan, tekshiruvdan o'tgan sotuvchilar mana shu mahsulotlarni sota oladi. Qoyil. Rami, menda shunaqa savol. Hozir biz o'sha Xonobodda, o'sha Qo'yliqqa yaqin bo'lgan omborxonadamiz, to'g'rimi? Ya'ni o'z Toshkentda nechta omborxona bor va O'zbekiston bo'yicha? Yana bitta omborxonamiz bor Toshkentda. Bu Sergeli omborxonasi. U ham omborxona emas, saralash markazi, sortirovочный центр. O'sha yerda nima funksiya? O'sha yerda sellerlarga vazrat, keyin FBS tizimi o'sha yerda и brak va boshqa analitika отделlar o'sha yerda o'tiradi. Ya'ni FBS bo'yicha tovarlar u yoqqa topshiriladi. Undan tashqari, agar FBO bo'yicha tovarlar topshirilgan bo'lsa, uni vazirati bo'lsa qayerdan olib ketiladi? O'sha Sergelidan. Vazrat bo'yicha, FBS bo'yicha braklarni ham qayta olib ketish ham Sergelida bo'ladi. Bu Toshkentda ikkita asosiy omborxona bo'lsa, undan tashqari viloyatlar bo'yicha cross-docklar bor. Ularning funksiyasi nimadan iborat? Ular zakazlarni qabul qiladi. Zakazlarni qabul qilib, o'sha PVZlarga, например, bitta viloyatda bitta cross-dock, o'sha cross-dockga zakazlar keladi. Shu cross-dockdan har bitta PVZga tarqaladi. Undan tashqari u cross-docklarga ham viloyatdagi sotuvchilar o'zining tovarini topshirib, bu yoqqacha yetkazib olib kelish mumkin, to'g'rimi? Albatta. Viloyatdagi sotuvchilarga ham osonlashtirish uchun protsess. Bo'ldi, rahmat. Xo'p do'stlar, men hozir video yanada foydali bo'lish uchun uzun marketda problemli отделga keldim. O'sha tovar qabul qilinayotganda sotuvchilar tomonidan qanaqadir xato kamchilik bo'lganligini va shuni hozir uzun market xodimi Sardor bilan gaplashib, eng ko'p qilinadigan xato va unga yechimini ham berib o'tamiz, to'g'rimi?
Sardor, ayting, eng asosiy qilinadigan xatolar nima upakovka qilinayotganda? Xo'p, bizada mana peresort tovar bu. Aha. Описание bo'yicha bu tovar moviy bo'lishi kerak, голубой, lekin o'zi rangi boshqacha. Bu tovarni bizga peresort xodimlari olib kelib berishadi. Chunki bu описание to'g'ri kelmaydi, shuning uchun sistemada qabul qilishmaydi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, upakovkasi ham yaxshi emas. Ya'ni skotchi yo'q. Надежный upakovka bilan olib kelishlari kerak. Bu Endi buni yechimi bu yerda to'g'ri rangi, to'g'ri shtrix kodni yopishtirib, skotchi mana shunday qilib cho'zib yopishtirib qo'yish kerak bo'ladi. Надежныйroq qilib olib kelish kerak upakovka. Bo'ldi, tushunarli. Ikkinchisi, bu yaxshi primer. Bu yerda qanaqa qilib kiyim olib kelish kerak. Kiyim upakovkasi normalniy, ichida shtrix kodi bo'lishi kerak. Upakovkani ustida и tovarni ustida shtrix kodi bo'lishi kerak. И upakovkani mana skotch bilan yopishtirilgan bo'lishi kerak. Ustida, ustki qismida. Bu mana qilib olib kelish kerak kiyimni. Primerga. ya'ni o'zi kiyimni o'sha instruksiya bo'yicha ziplock paketga joylashtirish kerak. Mana bu yerda ziplockka bo'lganidan tashqari, ya'ni skotchda ham qo'yish kerak. Undan tashqari yana ichiga bitta shtrix kod, ustiga bitta shtrix koddan yopishtirib qo'ygan. To'g'ri, bu misollik ko'rsatadi. Keyingi tovar. Hop, bu tovar обычный shaker. Aha. Lekin bu tovardan asl belgisi so'ragan, chunki buni 2 kursi noto'g'ri kirgizilgan. O'shani hisobiga hozir bu tovar problema ajralib turibdi. Ya'ni o'zi bunga asl belgisi kerak emas. Yo'q. Sotuvchi noto'g'ri IKP kirgizganligi uchun endi talab qilyapti, shunga siz chetga olib qo'ygan. Shunaqa to'g'rimi? Problema ajralib turib qoldi. Endi sizga savol, bu tovarlar nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Bu tovarlar to'g'riligimizda to'g'ri shtrix kodlarni yopishtirib kodiga chiqarib olamiz. Yokida bizani SPT Kulturimiz markazimiz bor, ularga beramiz. Ular shug'ullanadi peresort tovarlar bilan va pul olinadi bu uchun. Xizmat uchun alohida puli bo'ladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlar bormi? Ma'lumot bor. Bizga asosan ko'proq keladi lishniy tovarlar. Chunki sotuvchi ortiqcha tovar borsa, aktda yo'q tovarlar, отсутствие sheka va aksiya tovarlar kelib qolsa, biz uni avtomatik Kulturimiz markaziga o'tkazib yuboramiz. Sellerga уведомление beriladi. Agar уведомлениеga 3 kun ichida seller tovarlarni olib ketmasa, avtomatik ular обработка qiladi, hisobdan pul yechib olinadi. Shu bizga asosan kelgan tovarlar. Ya'ni bular nima to'g'risida aytyaptilar? Hozir biza tovarni omborxonaga topshirishimizdan oldin albatta yuk xati shakllantiramiz va yuk xatida qancha miqdorda tovar topshirishimizni ham belgilaymiz. Va o'sha miqdordan ko'proq topshirilsa, u ya'ni ortig'i bilan topshirilgan bo'ladi, uni chetga olib qo'yishadi. Ya'ni bu tepaga keyingi jarayonlarga o'tib ketmaydi, chetga o'tadi. Sistema qabul qilmaydi. Sistema qabul qilmaydi. Shunga ya'ni sistemani dan o'tib ketamiz deb qo'shimchasiga mahsulotlarni olib kelib o'tirmaydi. Bekorga tovaringlar muzlab qolgan bo'ladi. Shunga unga alohida yuk xati shakllantiring. To'g'rimi? Da. Tovarni olib kirayotganda e'tiborli bo'lishlarini so'radim. Upakovkasiga, tovar ahvoliga, misol uchun peresort bo'lmasligi kerak, upakovkasi yomon bo'lmasligi kerak. Agar shunaqa bo'lgan bo'lsa, aktlari расхождение bilan yopiladi, ularga minus bo'ladi. Biz buni qaytadan дополнительный akt bilan sodiga chiqarib olishimiz mumkin, lekin baribir unga ham qanchadir miqdorda pul yechib olinadi. Zo'r. Rahmat. Tushuntirganingiz sog' bo'ling. Siz tepada yig'gan tovarlar va hamma tovarlar bu yoqqa tushib kelib, hamma zakazlar sortirovka bo'ladi. Birinchi etap sortirovkamiz shu stenalar bo'yicha. Har bitta yo'nalishni o'zini stenasi bor. Misol uchun Namangan, keyin Farg'onaga отдельно har bitta stena bor. Nima degan stena? Mana bu joymi stena? Bu birinchi etapi stenasi, uni orqasidagi mana kichkinaroq yacheykalar, bu уже stena deyiladi. Birinchi etapda nima bo'ladi? Birinchi etapda shu stenalarga saralash bo'lyapti. Misol uchun men 9 ta yoki bilmayman, bir 30 ta stena uchun zakaz tovar olib keldim. O'sha har bitta stenaga saralab, keyin naryo tarafdan ikkinchi etapdan уже saralgan tovarlarni olib, o'zini stenasiga zakazga saralaydi. Sortirovka qilinadi. Bo'ldi. Stena deganda, ana ikkinchi etapdagi stena bu viloyatlar deganimi? Yo'q, zakazlar. Zakazlar degani. Stenani o'zida направление viloyat. Stenani o'zi, lekin ichidagi yacheykalar u уже zakazlar. To'liq zakazlar. O'sha sortirovka bo'lgandan keyin, ikkinchi etap sortirovka o'tgandan keyin upakovka boshlanadi bizda. Upakovkani ham hozir ko'rib chiqamiz. O yüzden bir upakovka qilib ko'rasiz. Bo'ldi, zo'r bo'lardi. Mana misol uchun bizda
Bitta stolimiz tayyor. Upakovka qilishimiz uchun. Shu yongan, yashil bo'lgan yecheykalar bu tayyor zakaz. Olib upakovka qilsak bo'ladi. Mana 7.10. 7.10 ni ochamiz. Hozir zakazni yig'amiz. 7.10 ni tovarni olasiz. Oling. Keling. Mana shu tovar. Ya'ni bu tovar. degani mana shu bitta mijozni ikkita tovari, to'g'rimi? U ikkita tovar zakaz qilgan. Ikkalasini olamiz. Hop. Skaner qilasiz. Tovarni. Tak. Mana bittasi o'tdi, endi ikkinchisi. Bo'ldi. Etiketga yongandan keyin, etiketga chiqazamiz. Keyin shu zakaz uchun paket topib, paketni ichiga solib, Ha. Buni bunaqa tovarlar bunaqa paketga solinadi. Juma uchun. Korobkalarga solinmaydi, faqat paketlar asosan. faqat paket. Agar tovar o'zi korobkada bo'lsa, Stretchlab yuboramiz. tak. Zo'r. Endi bitta etiketga yopishsangiz bo'ldi. Upakovka qilishga usta ekanman. Da. Sifatda ishlasangiz bo'ladi endi. Endi tayyor bo'ldi. Qayerga qo'yamiz? Tayyor bo'lgan zakazni mana shu koroblarga yana solamiz. Ya'ni marshrut bo'yicha. ikkinchi marshrut. Da, mana marshrut. Aha, Bu PVZ ikki. nomi. Bu PVZ Toshkentdagi 106 PVZ. Bu ya'ni men bu zakazni bitta mashina olib ketadi. Ha, bitta mashina bu yoqqa qo'yamiz. Bo'ldi, endi bu mashinaga joylashtiriladi. Zo'r. Mashinaga joylashmaydi. Buni oxirgi etapimiz отгрузка etap. U ham sal naryoqda. Shu koroblar upakovka qilingan zakazlar koroblar olinib, yana bitta kichkina sortirovkadan ham o'tadi. Chunki marshrutda bir nechta PVZ bo'lishi mumkin. O'sha har bitta PVZga tarqalib, sortirovka bo'linib, keyin yana boshqatdan o'sha zakazlar skaner bo'lib, o'sha korobga shtrix kodi urilib, keyin mashinaga yuklab ketiladi. Mijozga yetkazib beriladi. O'sha etodim upakovkadan tovarlar chiqib, bo'tga kelib sortirovka bo'lgandan keyin bo'ldi. Bular koroblar yopilib, pardonga taqlanib, mashinaga отгрузкаga tayyorlab qo'yiladi. Mijozlarga mana shu yerdan o'sha tovarlar yoki PVZga yetkazib beriladi. To'g'rimi? Hozir shunda biz tadbirkor selleri tovari uzun omborxonasiga kirib, har bir etapdan o'tib va mijozga yetkazib berish jarayonini sizlarga ko'rsatib berdi. Endi 2-3 ta yana savolim qoldi. Amin, sizlarda kurerskiy xizmatlar bilan foydalanasizlarmi yoki yo'qmi? Yo'q, bizning butun O'zbekiston bo'ylab o'zimizning logistik sistemamiz bor. Shu logistik sistemaga PVZ va kuryer xizmatlari kiradi. Ha, o'zingizlar mashinanglarda yetkazib beriladi. To'g'ri. Shunda o'rtacha mijozga necha kunda tovar yetkazib beriladi? Bir kunda aka. Bir kunda yetkazib beramiz. Lekin qolib ketadigan, ya'ni zadержка bo'ladigan payti bo'ladimi? aksiya kunlari zakazlar ko'payganda zadержка, ozgincha zadержка bo'ladi. Lekin asosan barham pozitsiya bo'yicha bir kunda tovar yetkazib beriladi. Bo'ldi do'stlar, mana bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Biz endi sizlar bilan xayrlashamiz. Sizga ham katta rahmat. Mana do'stlar, qaranglar, uzun marketda hammasi soatda ishlayapti. Har bir xodim o'zini ishini biladi. Mana bizga ham bir necha marta aytishdi, asosiysi xalaqit qilishimiz kerak emas, chunki mijozga bir kunning ichida tovar yetib borishi kerak. Shu uchun biz ham maksimalni xalaqit qilmagan holda hamma videoni protsessi oldik. Ko'rasizlar qanchalik kattaligini. Bu yerda podonli joylari 7 qavatdan iborat. Va tushuntirishligisi bo'yicha oziq-ovqat mahsulotlari o'sha yonadigan mahsulotlar bilan birga turmas ekan, hammasiga e'tibor berib, ya'ni o'sha mijozlarga sifatli mahsulotlar yetib kelishini ham ta'minlab turishadi. Zo'r.